bismillahi rohmanir rohiym bismillahi rohmanir rohim imom termiziy rahmalohig sunalaridan darsimiz davom etyapti bugun to'qqizinchi iyul ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda yigirma to'qqizinchi kitob farois ya'ni meros kitobiga yetgan ekanmiz faroiz fariza so'zidan olingan farz degan ma'noda farz degani aslida ulush degani qismat degani merosdagi ulushlar taqsimlarni faroiz deb nomlanadiyan har kishiga alloh tomonidan belgilab berilgan ulushlar taqsimlar degani shundan birinchi bob kishi mol qoldirganda merosxo'rlariga bo'ladi degan bob ya'ni shariat o'zi belgilab bergan mol merosxo'rlar bor kishi o'zi xohlagancha xohlagan odamga berib ketavermaydi molni o'sha shariat belgilab bergan vorislarga beriladi ikki ming to'qsoninchi hadis abu r roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ay kim mol qoldirsa ahligadir kim doya bola chaqa qoldirsa mengadir deganlar ushbu hadis hasan sahih hadis shu bobda jirda hadis kelgan zoya qoldirsaning ma'nosi deydilar termiziy ya'ni hech voqesi yo'q bo'lib bola chaqasi qolib ketsa men uni bola chaqasini olaman ularga nafaqa qilaman degani ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vassallam karamlaridan qarang bir odam o'lsada agar puli qolsa uni rasululloh olmaydilar uni qarindoshlari oladi lekin bir odam o'lsa-da, bola chaqasi qolib ketsa ortidan zoyi bo'lib zoya deyilyapti shuni. ya'ni hech kimsasi yo'q bo'lib rasululloh menga kelsin deyaptilar ya'ni men ularni qaramog'imga olaman deganlar foydasi bo'lsa bolalarga xarajati bo'lsa rasulullohga mana shu rasulullohni mu'minlarga mehribon rahmliliklari olloh oyatda aytgandik, ra'uf rahim degan. maqsad hadisdan kishi mol qoldirganda ahliga bo'lar ekan ya'ni o'zicha xohlagan odamga berib yuborilavermaydi uni o'sha o'likni o'zi ham hatto xohlagan odamga berib ketishga haqqi yo'q boshqalar ham uni merosxo'rlarga berish kerak u qaysi kim u qancha desa u niso surasida kelgan bu yerda ba'zilari keltiriladi kimga qanchaligi ikkinchi bob faroi faroizlarni ta'lim berish kerakligi haqida ya'ni ana yani shu meros ulushlarini o'rgatish kerak odamlarga shuni bilmaganda bizda odamlar ham o'zicha o'g'limga u qizimga bu deb o'zicha taqsimlab ketadi bu ulu, noto'g'ri narsa bu sizni haqqingiz emas u o'zicha xohlaganingizga berib ketadigan uni ta'lim berish kerak odamlarga o'rgatish kerak shariat belgilagan narsalar bor bu muhimligi uchun olloh qur'onda shuni o'zi ipidan ignasigacha tushuntirib bergan masalan namozni qanaqa qilib o'qishlik to'liq kelmagan qur'onda lekin meros kelgan chunki odamlar pul masalasida talashib tortishadi ikki ming to'qson birinchi hadis abura roziyalhu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam al qur'an -al faroiz al fa maqbud qur'on va faroizlarni ta'lim olinglar va odamlarga o'rgatinglar men qabz qilinganman qabz qilinadiganman ya'ni qabs qilinishdan maqsad ruhim olinadigan vafot etaman men deyaptilar shu bo'lishimdan avval qur'on faroizlarni o'rganib o'rgatinglar odamlarga shu termiz aytadi shu hadis unda iztirob bor ya'ni zaiflik bor lekin ma'nosi to'g'ri shuning uchun keltiryaptilar uchinchi yani. bob babu mrosil banat qizlarning merosi birinchi bo'lib qizlarni merosini keltiryaptilar yani, ba'zi johillar islomda ayollar huquqi toptalgan yani, deydi de. yani, islom qiz bolani odam o'rnida ko'rilmay unga meros berilmayotgan johiliyatga kelib uni merosini birinchi darajaga qo'ygan ta'kidlagan ha endi to'g'ri o'g'ilni merosidan yarim meros qiz bolaga beriladi deyilganni sababi qiz bola pulni o'g'il boladek ishlatmaydi u qiz bolaga nimaga ham pul kerak o'zini ehtiyojlariga kerak uni ehtiyojlarini o'zi otasi yoki akalari ukalari eri o'zi qondiradi yani qiz bolaga yana qo'shimcha pulu yo'q joydan meros bo'lib keladi shuning uchun yarim berilgan o'g'ilning merosini yarmi o'g'il bola bo'lsa o'zini emas o'sha erkak bo'lsa qizlarini er bo'lsa xotinini farzandlarini opa singillarini qarash kerak shuning uchun erkak kishiga ko'proq ulush berilgan o'zi yo'q ediku ulush yohiliyatda shariat kelib shuni berdiku qizlarga shuning uchun birinchi qizlarni merosini keltirilyapti o'zi meros ahkomi qizlar haqida tushganda birinchi bo'lib qur'onda hmm. inson surasidagi oyat i fi avladikum oyati qizlarni merosi haqida so'ralganda tushgan mana shu hozir hadis keladi ikki ming to'qson ikkinchi hadis j abdul aytadilar saadbni robbiy roziyallohu anhuning ayollari shu saaddan bo'lgan ikkita qizi bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga kelib aytdi ya rasululloh mana bu sad sadn robiyning ikkita qizi ularning otasi siz bilan uhud jangida shahid bo'ldi ularni amakisi bo'lsa endi u qizlarni molini olib qo'ymoqchi u qizlarga hech mol qoldirmayapti va ular nikohlanishiga ham mol kerakku ularga shunda rasululloh bunda olloh o'zi hukm qiladi deganlar ana shunda meros oyati tushdi ya'ni o'sha niso surasidagi rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin buni amakisiga ikkita qizni amakisiga odam jo'natdilar aytdilar ibn sadin va ati ummahuma aytdilarsaatni ikkita qiziga uchdan ikki merosni ber uni ikkita qizning onasiga bo'lsa sakkizdan bir merosni ber qolgan narsa bo'lsa senga dedilar shbu hadis hasan say hadis termiziy maqsad mana s yuqorida aytganimizdek umuman olganda meros masalasi shariatda ayollar haqida nozil bo'ldi saatni shu ikkita qizi johiliyatda qizlarga meros yo'q bo'lgan o'sha hukmga asoslanib mana sa yöke, bu saadni akasi yoki ukasi ham bu qizlarni amakisi ya'ni qizlarga hech vaqo bermagan tabiiyki xotiniga sa ham saatni hech narsa bermaganda meni ukam yoki akam saat deb hamma merosni o'ziga olib qo'ygan erkakman men deb ya'ni ayol shikoyat qilib kelyapti axir otasi qatl bo'lib ketdi hud jangida siz bilan shahid bo'lib ketdi amakisi pulni olib qo'ydi qizlar erga tegishiga ham pul kerakku deyapti o'zi hozirgi zamonda avvalgi zamondaku hayot sodda bo'lgan o'shanda ham endi baribir kiyim kechak qiz bolaga bo'yanchiq surma hokazo shunaqa narsalar olish kerak bo'lganda hozirgi zamonda qancha tashvishi bor qiz chiqarishni ham yani shuning uchun erga teishiklarga ham pul kerak deyapti rasululloh olloh o'zi hukm qiladi dedilar haqiqatdan olloh az o'zi keyin shu meros oyatlarini tushirdi keyin saatni ikkita qiziga uchdan ikki merosni ya'ni o'sha saatdan qolgan hamma merosni uchdan ikkisi berilyapti agar bitta qiz bo'lganda yarmini oladi ikkita qiz uchdan ikkisini oladi ikkita undan ko'plar ham shunday uchdan ikkisini oladi bo'lib olishadida o'rtada ya'ni onaga bo'lsa sakkizdan biri beriladi chunki bola bor hozir agar bola yo'q bo'lganda edi to'rtdan biri berilardi onaga yani shunday shariat o'zi taqsimlab bergan boshqa odamlar bo'lsa boshqa odamlarni merosi kamayaveradi yo'q bo'lsa ko'payaveradi masalan hozir bir odam o'lsada xotini bor tasavvur qiling endi bolalari bo'lsa shu o'lgan odamni bu xotinidanmi boshqa xotinidanmi bo'ldi bu xotinga sakkizdan bir meros beriladi bolalar bo'lmasa to'rtdan bir beriladi chunki bolalar yo'q endi ko'proq beriladi unga hozir bu yerda bolalar qizlar bor shuning uchun qizlarga uchdan ikki ularni onasi ya'ni sani xotiniga bo'lsa sakkizdan bir meros berilyapti sakkizdan de de yani de bir deganda shuni tushunishimiz kerak anai qizlarga berilgan uchdan ikkidan keyin uchdan bir qoladiku o'shani sakkizdan biri degani emas umumiy merosni sakkizdan biri masalan aytaylik bir odam o'lib ming so'm pul qoldi hozir ikkita qizi bor deylik bitta xotini bor orqasida qolgan ana shu mingni uchga bo'lasiz uchdan ikkisini shu qizlarga berasiz hozir taxminan masalan olti yuz oltmish olti bo'ladimi qancha shuncha ya'ni endi yani. yana shu mingni sakkizga bo'lasizda shuni bir qismini xotinga beriladi hozir ya'ni umumiy puldan hisoblanaveradi har safar u qolgan puldan emas umumiy puldan endi masalan sakkizga bo'lsak minni taxminan bir yuz yigirma besh hop yuqorida qizlarga qancha dedik qizlarga olti yuz oltmish olti taxminan ya'ni demak masalan yetti yuz to'qson bir so'm bu qizlar merosi bilan e, saatni xotinini merosi qolgani kimga bo'ladi endi ming so'm qoldi dediku o'z buqolgani senga ya'ni o'sha amakiga endi boshqa hech kim bo'lmasada boshqa hech kim yo'q di hozir shuning uchun qolgani senga deyaptilar xullas shariatda qur'onda olloh o'zi belgilab bergan odamlar bor qizga u e, onaga bu erga bu xotinga bu deyilgan o'shalar ashobil furuz deyiladi ilmida ya'ni shariat maxsus nasiba bergan odamlar doim ular nasiba oladi endi erkak qarindoshlar o'lgan odamni erkak tomonidan bo'lgan qarindoshlari erkak qarindoshlari ayol tomonidan bo'lgan emas yani masalan amakilari aka ukalari erkak qarindoshlari ularni asaba deyiladi shariatda ular anai ashobil furuz maxsus ulush berilganlar ulushlarini olgandan keyin nima qolsa o'shani oladi qolmasa olmaydi hozir mana bu yerda ham o'sha amaki shu qizlar va xotindan keyin qolgani uchun olyapti agar qolmaganda olmasdi mana shunaqa qilib birinchi ashobil furuz merosi keyin asabalar merosi beriladi beriladito'rtinchi bob merosi ibnatil ibni ma pushtdan bo'lgan qiz bilan o'g'ilning qizining merosi ya'ni masalan aytdik bitta qiz bo'lsa otasidan qolgan merosni yarmini oladi boshqa hech qanaqa farzand bo'lmasa endi hozir shunaqa vaziyat bo'lyapti tasavvur qilingki bitta qizi bor o'lgan odamni pushdan bo'lgan qizi keyin o'g'ilini qizi ham bor o'g'li yo'q o'lib ketgan o'g'ilni qizi hozir shu yerda endi bu odamni bitta qizi bor deb hisoblab bitta qiziga yarim merosn beraveramizda anovga hech narsa bermaymizmi yoki o'sha o'g'lini qizi ham navarasi ya'ni neavara qizi uni qiz hisoblab mana bu qizga qo'shib ikkita qiz deb hisoblaymizda uchdan ikki meros beramizmi yuqorida sat qissasiga 'xshadi ya'ni haqiqiy qiz turganda o'g'ilni qizi nevara qizni ham qiz hisoblaymizmi yo'qmi ana shu haqida endi shu shuda e'tibor bering o'g'ilni qizi deyilyapti faqat qizni qizi emas unga yo'q o'g'ilni qizi bo'lganda hozir bu yerda o'sha haqiqiy qizga taqqoslaymizmi yo'qmi deb shu narsa muhokama qilinyapti agar o'g'il bo'lsa ham xuddi shunday u qiziga hech narsa yo'q o'g'il o'zi qiz bilan bu yerda deyiladi o'g'ilga ikki hissa qizga bir hissa qilib bo'lib olishadi o'g'il o'lgan qizi qolgan uni bo'lgan odamni nevara qizi bo'lib ya'ni o'shandagi vaziyat bu o'zi merosda bitta qoida bor har qanday yaqin odam uzoq odamni to'sadi ya'ni masalan o'g'il bor ekan o'g'ilni o'g'illari qizlariga hech vaq yo'q u o'likka yaqinroqku o'g'il u nevaralarni to'sadi o'rtadagi odam ham yo'q bo'lsa bir odam o'lgan undan avvalo o'zini o'g'li bo'lgan bo'lgan masalan endi u o'g'ilni o'g'illari qizlari bor ana shundagina endi nari yoqqa o'tiladi o'rtadagi ko'prik odam yo'q chunki u yoqqa o'tishga imkon beriladiyai ikki ming to'qson uchinchi hadis huzay ibn shuraydan bir kishi abu muso roziyallohu anhuga keldi va salmot ibn robiya salmon ibn robiya roziyallohu anhu ulardan qiz va o'g'il qizining merosini so'radi yuqorida tushuntirgandek va ota ona bir opa singilni merosini so'radi ya'ni xuddi bitta odam o'lgan bitta qizi qolgan va bitta o'g'lini qizi qolgan o'g'li yo'q va ota ona bir opasi yoki singlisi qolgan qani meros beriladi shunda abu muso bilan salmon murobiyalar aytishganki abu muso aytgan zoirida shu abu muso roziyalohu anhu bitta o'zlari aytyapti yapti hozir qizga yarim meros degan chunki bitta qiz yarim merosni oladida o'zi qur'onda kelgan bu falahannisya yani. butun merosni yarmini bitta qiz oladi anavi ota ona bir ya'ni haqiqiy tug'ishgan opa yoki singilgachi qolgan meros degan ya'ni qolgan yarmi va demak anavi o'g'ilni qizigacha voq yo'q deyishyapti hozir keyin aytishganki shu ikkalalari ham abu muso bilan salmonn robiyalar sen shu abdullohga borganda undan so'ragin shuni ya'ni ibn masud u ham bizga ergashadi deyishgan de, de, de. ya'ni ibn masud ham shunaqa fatvo beradi bizga o'xshab har holda bir borib so'ra yana deyishyaptida keyin u kishi yuqoridagi robiy huzeyi shurail abdulloh masud oldlariga borib shu narsani zikr qilib berdilar va yuqoridagi ikkita kishi aytgan narsani ham ya'ni abu muso bilan salmon robbiyani fatvasini aytib berdilar abdulloh aytganlarki unday bo'lsa men adashgan bo'laman hidoyatlanganlardan bo'lmayman deganlar ya'ni agar yuqoridagi abu musoni salmon robiyani fatvosiga ko'ra fatvo aytsam adashgan bo'laman noto'g'ri fatvo demoqchilar hidoyatlangan bo'lmayman men deb nima qilish kerak rasululloh alayhi vasallam men u ikkala qizlar haqida rasululloh hkm qilganday hukm qilaman deganlar ikkala qizdan maqsad haqiqiy qiz va an o'g'ilni qizi nima hukm qilgan ekanlar rasululloh qizga yarim meros haqiqiy qizga bu tushunarli hop mana o'g'ilni qizigachi unga oltidan bir meros deganlar uchdan ikkini to'ldirish uchun qolgani bo'lsa anai singilga yoki opaga demak nima o'zgardi qarang yuqorida e, abu muso bilan salaman ibn robbiyaning fatvolarida birinchisi ib masudniki bilan to'g'ri bo'ldi qizga yarim bular ham shunday deyapti ibn masud ham shunday deyapti qizga yarim ammo ikkinchisi u o'g'ilni qiziga ular qolgan yarim deu unday emas qolgan yarim emas bu yerda oltidan bir meros beriladi unga uchdan ikkini to'ldirish uchun degani ya'ni ikkita qiz bo'lsa hozir shu yerda tug'ishgan uchdan ikki meros berilardiku yuqoridagi qissasiga o'xshab lekin hazır, hakiki, bu yerda hozir haqiqiy tug'ishgan ikkita qiz emas bu bitta tug'ishgan qiz va bitta o'g'ilni qizi shuning uchun ham uni e, merosini kamaytirilyapti oltidan bir meros berilyapti unga butun qolgan molni oltidan biri masalan yuqorida olti yuz so'm pul qolgan deylik bitta o'likdan yarim meros qizga berilyapti uch yuz uni oltidan biri olti yuz oltidan biri ya'ni yuz u o'g'ilni qiziga beriladi uchdan ikkini to'ldirish uchun degandan maqsad uchdan ikkiga o'xshatish uchun ya'ni uch yuzga yuzni qo'shsak qancha bo'ladi uch yuz an bitta qizga berildi yuz o'g'ilni qizga berilyapti to'rt yuz bo'ladi hammasi ho'p olti yuz uchdan ikkisimi to'rt yuz olti yuz uchdan ikkisi olti yuz uchga bo'ling ikki yuzdan tushadimi uchdan ikkisi to'rt yuz bo'ladi ana shunday qilib ko'ryapsizmi qiz bilan o'g'ilni qiziga 3 dan 2 meros chiqarib berilyapti lekin endi bu yerda hozir ikkalasiga ham o'sha 400 ni ikkalang bo'lib ol deb qo'yilsa bu adolatsizlik bo'ladi-da chunki mana bu haqiqiy qiz mana bu o'g'ilni qizi uzoqroq ya'ni ikalasiga to'rt yuzni erib egang bo'lib oldi deyilsa bu adolatsizlik bo'lib qoladi ikk 200, uz ikki yuzdan bo'lib ol deyilsa qanday qilib ikkiyuz ikki 200, yuzdan bo'lib oladi holuki bo'lsa haqiqiy unisi o'zaroq qiz shuning uchun qarang qanday adolat bilan bo'linyapti haqiqiy qizga uch yuz o'g'ilni qiziga esa yuz lekin oxir oqibat hammasi bo'lib uchdan ikki bo'lyapti to'rt yuz ya'ni olti yuzni uchdan ikkisi ham kabobam kuymaydi degandek ham qizga berilyapti o'g'ilni qiziga ham O ham mana u qizni nasibasini noqis qilmagan holda berilyapti haqiqiy qizni nasibasini ya'ni endi qancha qoldi yana ikki yuz qoldi u endi anavi opa yoki singilga bo'ladi yani, deyildi ibn masudi fatvosida demak bunga ham meros berildi anau narigi fatvoda yuqoridagi abu muso bilan salmon murobiyaning fatvolarida bu opa yoki singiliga ichi voqqa yo'q deyishgandi o'zi hammasini anaviga berib yuborishgani o'g'ilni qiziga uni haqiqiy qiz bilan teng qilib qo'yib ana shuning uchun uchunmaud aytdida men zarolatga ketgan bo'laman unaqa hukm qilsam hidoyatlanganlardan bo'lmayman dedi xullas ular o'ylagandek abdulloh masud bularni fikriga ergashmadi to'g'risi ham shu abdulloh masud fatvolari ya'ni rasululloh shunaq hukm qilganlar temiz aytadi sbu hadis hasan sahih hadis endi yuqoridagi qissa ibn hajar aytganlar usmon roziyallohu anhu zamonida bo'lgan bu voqea unda abu muso kufaga amir bo'lganlar usmon roziyallohu anhu u kishini kufaga amir qilgan bo'lganlar ya'ni ba'zilar o'sha salmon ham yoki sulaymon deb keladi o'sha kishi ham kufaga amir bo'lgan deb kelgan xullas ular qozi amir lekin mana bildiryaptiki demak qozir amir bo'lib turibman so adashishi mumkin ekan to'g'riq hukmni masud qildilar endi ana yuqoridagi masala opa yoki singilga qolganini oladi deyildiku chunki bu asabaga aylanadi bunaqa holatda qiz bo'lgandan keyin opa yoki singillar asabaga aylanadi asaba degani shu qolgan qancha bo'lsa o'shani oladi beshinchi bob al min um bir ota onadan bo'lgan aka ukalar meroslari ya'ni bir ota ona deganda maqsad masalan ota bir ona boshqa emas ona bir ota boshqa emas bitta ota onadan bo'lgan aka ukalar opa singillar meroslar hozirda aka uka deyapti chunki boshqa ona boshqa ota bo'lsa o'zgaradi hukm shuning uchun ham bu qaytni yaxshi tushunish kerak bir otadan bo'lgan aka ukalar ikki ming to'qson to'rtinchi hadis ali roziyallohu anhudan u kishi aytdilar sizlar qur'onda mana bu oyatni o'qiysizlar niso surasida mih avda degan oyat bor sizlar vasiyat qiladitgan vasiyat yoki qarzdan keyin meros taqsimlanadi degan niso surasining o'n ikkinchi oyati holbuki rasululloh sollallohu alayhi vasallam vasiyatdan avval qarzni hukm qilganlar va ona bir aka ukalar ota bir ona boshqalardan avval meros oladi deganlar ota bir ona boshqa ota bir ona boshqalardan avval meros oladi va kishi ota onasi bir akalaridan meros oladi faqat otasi birdan boshqa ya'ni buyerda bir qancha masala bor birinchisi niso surasidagi oyat haqida sizlar uni vasiyat qilingan vasiyat yoki qarzdan keyin deb o'qiysizlar yani. degani oyatning ma'nosi alloh olloh azilao'sha niso surasini o'n ikkinchi oyatida meros taqsimlaganda bu qachon beriladi meros ulushlari egalariga o'lik vasiyat qilib ketgan vasiyati bo'lsa o'shani ijro qilib yoki o'likdan qolgan zimmasida qolgan qarz bo'lsa o'sha o'likni qarzini uni merosidan to'lab shu ikki narsa qilingandan keyin keyin merosxo'rlarga merosi o'likni taqsimlanadi ya'ni avvalambor o'likni o'zini haqlarini ado qilish kerak vasiyati bo'lsa vasiyatini qarzi bo'lsa qarzini keyin merosini taqsimlash kerak ui deyilgan endi o'sha oyatda birinchi vasiyat kelgan o'likni vasiyatini qilish kerak ikkinchi qarz kelgan kimdir shundan o'ylashi ki? mumkinku ha demak vasiyat birinchi darajada ekanda shuning uchun birinchi aytilgan qarz ikkinchi darajali narsa ekan birinchi vasiyat qilish kerak ekanda de, qur'onda ham mana birinchisi shu kelgan deb o'ylash mumkin ali roziyallohu anhu mana shunga tambi beryaptilar o'qilishda birinchi vasiyat keyin qarz lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallam aksini qilganlar birinchi o'liyni qarzini to'laganlar keyin vasiyatini qilganlar demak qur'ondagi zohiriga qarab birinchi vasiyat qilamiz deb turib olmanglar deyaptilarda de, birinchi qarz to'langlar deganlar endi baribir savol tug'iladi ho'p nima uchun shu qur'oni vasiyat birinchi kelgan chunki qarz talab qiluvchilar bor vasiyat talab qiluvchilar odatda bo'lmaydi odamlar vasiyatga e'tiborsiz bo'lishi mumkin shuning uchun unga e'tibor qilinglar degandek qilib birinchi vasiyat aytilgan bu qilishda birinchi qilinadigani emas baribir lekin e'tibor qilinglar unga degan keyin qarz aytilingan chunki qarzni baribir egalari qo'ymay so'raydiganlar e bo'ladi ho'p keyin aytyaptilarki ayanu banil um banil um bolalari degandan maqsad bu yerda ota va ona bir aka ukalar degani bitta ota bitta onadan bo'lgan aka ukalar ayni deganida ayni aka ukalar haqiqiy tug'ishgan aka ukalar o'shalar birinchi meros oladi o'rtalarida deyaptilar banu allot emas banu allat ona boshqa ota bir aka ukalar degan yani. misol qiling masalan sizni ikkita xotiningiz bor birinchi xotiningizdan ikkita uchta bolangiz bor narigi xotiningizdan ik ham ikkita uchta bolangiz bor shunda birinchi bitta xotiningizdan Bitt bo'lgan bolalariz birinchi xotiningizdan bo'lgan bolalariz bir biriga nisbatan ayanu banil um deyiladi bitta onadan tug'ilgan bolalar bular ya'ni endi o'sha bolalar bilan buyoqdagi narigi xotiningizdan bo'lgan bolalar borku ular ota bir ona boshqa boshqa ana yani shu banul allat deyiladi otasi bitta de, siz uni yani. lekin onalari boshqa boshqa ularni xullas meros olganda birinchi bo'lib ota ona bir aka ukalarga meros beriladi u narigi tomonni to'sadi ular ota bir ona boshqani sizdan meros olganda de demayapman ular bir biridan meros olayotganda masalan o'sha bitta birinchi xotiningizdan bo'lgan farzandlarizni bittasi vafot etibdi katta bo'lib vafot etganda endi undan meros qoldi o'shanda uni siz bilan xotiningizni bitta bitta ota onadan tug'ilgan akalari borku otasi ham onasi ham o'shalar undan meros oladi ana o'lgan bolangizdan anov emas bu ikkinchi xotiningizdan bo'lgan bolalaringiz undan meros olmaydi chunki uni o'zini onasi ham otasi ham bir aka ukalari turibdiku o'lgan odamni o'shalarga beriladi meros mana bu, bu ikkinchi xotiningizdan bo'lgan bolalaringizga emas uni merosi yana aytayapman hey, siznigi merosingiz haqida gap ketmayapti bu yerda sizni merosiniz birinchi xotiningizmi to'rtinchi xotiningizmi hammasiga bolalaringizga xotinlaringizga bir xil taqsimlanadi bu yerda hozir gapirlayotgan masala aka ukalar bir biridan meros olish aytilnyapti aka ukalar ota ona bir bo'lganda bir biridan meros oladi va ota bir ona boshqasini meros berilmaydi unga chunki yaqinroq odam bo'lganda uzoqroqni to'sadi degan qoida bor dedikku merosda hozir ota ona bir bo'lganda yaqinroq bu ona boshqalari uzoqroq shuning uchun ularni to'sib qo'yadi bu yaqinlar tushuntirib aytyaptila bir kishi ota ona bir akasidan meros oladi ammo ota bir aka ukasi ona boshqasidan boshqasidanemas deyaptilar chunki ota ona bir aka turar ekan ota bir ona boshqani to'sib qo'yadi ho'p keyingi hadis ikki ming to'qson beshinchi hadis ali roziyallohu anhu aytadilar yana rasululloh sallallohu bitta onani bolalari meros oladi bir biridan ona boshqalar emas bab, yani, bu ham tushuntirdik yuqoridagi ma'noda keyingi bob oltinchi bob babu banina mal banat o'g'illarni qizlar bilan birga merosi qanaqa bo'ladi ya'ni yuqorida faqat qizlar merosini aytdikku bitta qiz ikkita qiz qanaqa bo'ladi endi o'g'il qiz aralash bo'lsachi bitta odam masalan siz o'g'illaringiz qizlaringiz bor qanaqa meros taqsimlanadi ularni ikki ming to'qson oltinchi hadis jobir abdulla roziyallohu anhudan menga rasululloh sollallohu alayhi vasallam kasal bo'lib yotganimda banu salama qavmini oldida ichida menga keldilar ko'rgani ya'ni jobir roziyallohu anhu kasal bo'lib yotganlarida banu salama qabilasida davolanibyotganlar osha yerga rasululloh kishini ko'rgani bo'lyaptilar shunda men aytdim ya yana biolloh men bolalarimni o'rtasida molimni qanday taqsim qilay ya'ni jobir o'ylaganlarki men o'laman endi shu kasalikda deb o'ylaganlar lekin alhamdulillah tuzalib ketganlar keyin shuning uchun birdan merosni so'rayaptilarda keyin rasululloh menga hech narsa javob qaytarmadilar deydilar chunki e, birinchidan o'lishlari aniq emas ikkinchidan hali o'zi meros tushmagan bo'lgan deydigan de, keyin shunda mana jobir aytyaptilar meros oyatlari tushdi alloh sizlarni bolalaringda sizlarga merosni vasiyat qiladi ya'ni o'rgatadi o'g'il bolaga qiz bolani ikkitasining ulushi beriladi degan oyatlar tushdi bu hadis hasan sah hadis dedik. ya'ni o'g'il bolaga ikkita qiz bolaning ulushi beriladi degandan maqsad masalan siz vafot etdiz uch yuz pul qoldi aytaylik bitta o'g'iliz ikkita qiziniz bor nima qilinadi yoki masalan bitta o'g'iliz bitta bor deb shunaqa tushunib tushuntiraylik osonroq bo'ladi tushunishga bitta o'g'iliz bitta qiziz bor deylik yuz pul yuz illik yuz yilda bo'lib beriladimi teng yo'q ikkita qizni ulushini o'g'il bolaga beriladi ya'ni o'g'ilga ikki yuz qizlarga qizga yuz beriladi ikkita qizni ulushi bitta erkakka beriladi ya'ni ayolni ulushi erkakn ulushining yarmi va boshqa misollarda ham shunga qarab endi ya'ni endi hozir bu yerda bir ishkal bor hadisda jobr roziyallohu anhu aytyaptilarki mana shu oyat men haqimda tushgan deyaptilar yuqorida o'tdik saat haqida tushgan saatni qizlari haqida va boshqa rivoyatlarda kelgan jobir haqida tushgani boshqa bir oyat boru yastafua sizdan fatvo so'rashadi ayting kalola haqida olloh sizlarga fatvo beradi degan oyat bor niso surasida keladi u ham jobir o'sha haqlarida o'sha oyat tushdi deyilgan kalola deganda otasi ham bolasi ham yo'q odamni nazarda tutiladi hop qanday jamlaymiz endi bu ikkita nimani rivoyatni bir rivoyatda jobir haqida e, yusik oyati tushdi deyilyapti bir rivoyatda jobir haqida yastaftunaka oyati tushdi deyilyapti aytganlar buni jamlab bo'lmaydi degan shuning uchun a oyatini shu jobir haqida tushgan deganlar yastaftunaka oyati jobir haqida tushgan degan rivoyat zaif deganlar ammo ibn aytganlarki kalola oyati u ona bir aka ukalar haqida tushgan ibn masud qiroti ham shuni qo'llab quvvatlaydiinn o'liydi agar ota akasi yoki bir singlisi bo'lsa ona tomondan degan oyat u shunaqangi kishi haqida tushgan ya'ni ona bir ona tomondan opasi yoki akasi bor o'lik haqida keyin bolalar merosi haqida so'raliganda bolalar haqidagi oyati tushgan deganlar xullas ibn haar aytganlarki ikkala oyat ham jobir qissasiga tushgan deganlar endi buni yani bilishlikda unchalik ham aslida bir nimasi yo'q katta bir ta'siri kim haqida tushganligini o'ganda ham ibrat umumiy qaysi oyat jobir haqida tushgan bo'lsin yastaftunaka oyatimi yuikuulloh oyatimi ibrat umumiy shuni bilish muhimroq bizga muhim qiz bilan o'g'illar merosi qanaqa bo'lishligini o'rgandik yettinchi bob babu mirosil ahovat opa singillar merosi haqida ya'ni o'lik o'lgan opa singillari qolgan shu qanaqa meros oladi ikki ming to'qson yettinchi hadis jobir abdulla aytadilar men kasal bo'ldim yana o'sha qisminiqarang keyin rasululloh sallallohu alayhi vassallam meni ko'rgani keldilar men xushsiz bo'lib yotgan holatimda meni topdilar shunda rasululloh bilan abubakr umarlar ham yurib kelishgandi rasululloh sollallohu alayhi vassallam tahorat qildilarda menga tahorat suvlaridan sepdilar men o'zimga keldim aytdimki ya rasululloh men molni qanaqa hukm qilay molni nima qilay dedilar menga menga hech javob bermadilar ya'ni jobir cav, cav, so'rayaptilar rasululloh hech javob bermayaptilar va jobirni to'qqizta opa singillari bor edi keyin shunda meros oyati tushdi yastafsizdan so'rashadi ayting olloh sizga kalola haqida fatvo beradi jobir aytdilar men haqimda tushgan mana shu oyat shbu hadis hasan sahih hadis mana endi menimcha yaxshiroq tushunyapsizlar yuqorida aytgan gaplarimni ya'ni bir rivoyatda jobir niso surasini o'n birinchi oyati men haqimda de tushgan deyaptilar yusikoi avladikum oyati bir rivoyatda jobir niso surasining bir yuz yetmish oltinchi oyati men haqimda tushgan mana shuni yuqorida tushuntirdimda qaysi biri tushgan o'zi jobir haqida ba'zi ulamolar arabiy mana tarjih qilgan ya'ni oyati jobr haqida tushmagan degan yku oyati jobir haqida tushgan degan niso surasini o'n birinchi oyati ammo ibn hajar aytganlarki yo'q una qilib bittasi unga tushgan tushmagan deb tashlab oishg hojat yo'q degan ikkalasi ham jobir haqida tushgan degan chunki jobirni holatlari haqiqatdan ikkalasiga ham tushadi masalan oyatda sizdan fatvo so'rashadi ayting kalola haqida olloh sizlarga fatvo beradi degan nima degani kalola o'zi shuni tushunaylik avval bir odamni o'g'il bolasi ham bo'lmasa otasi ham bo'lmasa shuni kalola deyiladi bu, bu, bu iklil toj degan so'zdan olingan toj boshni atrofini o'rab turgani uchun toj deyiladi bir odamni agar otasi ham bo'lmasa o'g'li ham bo'lmasa quruq atrofida opa singillari bo'lsa uni atrofida o'rab turishibdiku tojga o'xshab shuning uchun shu odamni kalola deyiladi xullas o'shanaqa odamni merosi qanaqa bo'ladi deb o'sha inson surasining bir <laughs> yuz yetmish oltinchi oyatida shu masala nozil qilingan jobir <laughs> roziyallohu anhuni holati hozir <laughs> shunga tushganda u kishini otalari yo'q o'g'illari yo'q kim bo'lgan faqat opa singillari bo'lgan shuning uchun jobir men haqimda tushdi shu oyat deyaptilar <laughs> endi hadisda yana kasal ko'rgani borish foydalari kasalga rasululloh slallohu alayhi vasallam tahorat suvlaridan sepganlari bu tabarruk uchun albatta bu hamma ham buni qilish kerak degani emas hech kim o'zini men tabarruk muborakman dey olmaydi ho rasululloh muborakliklaridan jobir o'zlariga kelib ketdilar hech vafot etmadilar keyin yashadilar yana mana shu rivoyatni o'zlari rivoyat qilib berganlar alhamdulillah yashab ketdilar yani ho'p endi hozir bu yerda xulosa yana bir narsa chala qoldi mayli qancha olish kerak endi o'sha to'qqizta opa singlisi man rozyallohh bir odam o'lsada shunaqa opa singillar bo'lsa faqat o'g'li yo'q otasi yo'q o'lgan odamdan bu opa singillar qanaqa meros oladi hozir biz bobimiz shu merosu ahovat yani bu o'sha niso surasinig bir yuz yetmish oltinchi oyatiga qaralsa batafsil olloh o'zi aytib bergan bir odam o'lsada uni o'g'li bo'lmasa ortdan qolgan yuqoridagidek otasi ham bo'lmasa uni opa singlisi bo'lsa faqat bitta opasi bo'lsa masalan yoki singlisi u yarim merosini oladi o'lik qoldirgan bitta opa yoki bitta singil bo'lsa u erkak ham xuddi shunday opasi o'lib qolganda yoki o'sha singlisi uni merosini oladi agar o'sha o'lib qolgan opa yoki singilni ham bolalari bo'lmasa albatta ho'p bittasi yarim meros olar ekan jobirdekiga o'xshab bittadan ko'p bo'lsachi o'lgan odamni opalari yoki singillari olloh buni oyatda aytgan agar ikkita yani ikkitadan ko'p bo'lsa ham unda opa yoki singillar sulusan meros oladi degan ya'ni shu o'lgan odamni merosini uchdan ikkisini endi aka singillar bo'lsa o'g'li ham bor qizi ham unda o'g'il bolaga ikkita qizning nasibasi deb meros beriladi degan masalan bir kishi vafot etdi akalari bor singillari bor opalari bor ukalari bor ammo otasi yo'q o'g'li yo'q unda lizakir mu hasl unsayn qilib taqsimlanadi o'g'il bolaga qiz bolani ikkitasini nasibasi bilan xuddiki bir odam o'zini o'g'illari qizlari bo'lsa qanaqa o'g'il bolaga ikkita qizni nasibasi berib taqsimlanadi shunga o'xshash şey. mana shu opa singillarni merosi sakkizinchi bob babun fi asaba asabalar merosi haqida asaba yuqorida aytdik qur'onda belgilangan ulushi bor odamlar ashobil furut o'shandan boshqalar erkak qarindoshlar ko'pincha asaba deyiladi ikki ming to'qson sakkizinchi hadis ibn abbos roziyalohu anhu nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar faroizlarni ahliga yetkazinglar nimaiki qolsa u eng avlo bo'lgan erkak endi deganlar endi bu hadis hasan hadis ya'ni qur'onda ulushi belgilangan odamlarga ulushini yetqazing qizga yarim otaga u xotinga bu erga bu o'sha ison surasida ulushi belgilab berilgan odamlar borku ashobil faroiz deyiladi shuni beramiz qolgan narsani esa kimga beramiz eng avlo bo'lgan erkak odamga eng avlo degandan maqsad mayitga ma o'likka eng yaqin bo'lgan erkak odam masalan akasi ukasi eng yaqin undan keyin uzoqroq amakilari keyin yani yani. yana masalan bobolari bobosini bobosi yoki o'g'lini o'g'li ana shunday bir eng yaqini bo'lsa o'shanga beriladi u bo'lmasa undan uzoqrog'iga shu tarazada uzoqlashib ketaveradi ular asabalar deyiladi erkaklarni endi ona tomondan bo'lgan qarindoshlargacha zavul arham deyiladi uni asaba ham bo'lmasa keyin ularga beriladi uni o'tamiz hali yana keladi ya'ni erkak tomonidan bo'lgan qarindoshlar quvvatliroq shuning uchun o'sha asaba de chunlarga berilyapti ammo ona tomonmasaan tog'alar tog'alarni bolalari tog'alar xolalar ular aaul arham deyiladi ularga bular bo'lmasa beriladi ashobil furuz asaba o'shalar bo'lmasa keyin ularga bu ham ixtilofli ularga beriladi deganlar bor berilmaydi bay beriladi har xil gaplar bor hozir shunchaki tushunish uchun buni xullas yaqin asaba uzoq asabani to'sadi ya'ni yaqin merosxo'r uzoq merosxo'r to'sadi yani tushunishga bir misol bir odam vafot etgan yani, tasavvur qiling ortidan e, uni qizi qolgan akasi qolgan amakisi qolgan ashobil furus kim bu yerda qiz qizga yarim meros qur'onda ochiq aytilingan yarim yani. meros ketdi hop asaba kim asabi hozir bu yerda avla rojul deyildiku aka eng yaqin odam yoki uka o'sha o'lgan odamga yani hop amaki kim u ham asaba lekin uzoqroq asaba ana yani shu yaqin asaba aka yoki uka oladida hozir yani ana qizga berilgan yarimdan qolgan yarimni amakiga hech vaqta berilmaydi agar shu yerda hozir aka yoki uka bo'lmaganda edi keyin amaki uzoqroq bo'lib u olardi yaqin uzoqda to'sadi deganimiz mana shu olib qo'yadi ya'ni yaqin qarindosh uzoq qarindoshni nasibasini olib qo'yadi unga berilmaydi uzoq qarindoshga yaqin turganda hop asabalar kim nasab jihatdan deganda o'g'il ota va ularni bolalari ham ular yo'q bo'lganda ya'ni qancha pastga qarab ketsa ham ketaveradi shunaqa so'ngra bobolar so'ngra ota ona bir akalar so'ngra ota bir faqat akalar mana yani shu tarzda asabilar uzoqlashib ketaveradi endi bu masalalar batafsil ko'rinishda alohida bir meros darslariga havola qilinadi aslida biz shunchaki hozir hadisda kelgan ma'nolarni sharhlayapmiz to'qqizinchi bob ba merosil jad jad boboning merosi haqida bham dada yo'q bo'lgandada agar dada bo'lsa u boboga hechva yo'q dada to'sib qo'yadi uni o'zi kimni bobosi bu desangiz ko'pchilik shuni ham tushunmaydi masalan bir odam o'lgan dadasi yo'q bobosi tirik o'shanda o'sha bobo dadani o'rnidan meros oladimi yo'qmi dada bo'lsa aytdik olmaydi bobo dada oladi endi dada yo'q bo'lsa bobo bor u oladimi mana shu haqida ikki ming to'qson to'qqizinchi hadis iron husayn aytadilar bir kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib aytdi meni o'g'lim o'ldi menga uni merosidan nima bor rasululloh aytganlar sudus senga oltidan bir meros bor o'g'ling deganlar dadaga ya'ni keyin burilib ketgandan keyin uni chaqirdilarda yana boshqa sudus bor senga yana oltidan bir boshqa bitta yana oltidan bir meros bor deganda keyin yana burilib ketganda chaqirdilarda sudusal ikkinchi oltidan bir u shunchaki to'gma u sovg'a mukofot deganlar ya'ni asli haqqing emas shunchaki mukofot qilib berildi dedilar shbu hadis hasan sahih hadis ya'ni xullas bu hozir <laughs> masala bu yerda to'liq kelmagan bir odam o'lganda ikkita qizi qolgan ikkita qizga qancha beriladi uchdan ikki meros qur'onda kelgan bu bu ashobilu shuning uchun ham otani merosi hozir <laughs> bu yerda oltidan birga tushyapti qizlar <laughs> borligi <laughs> uchun shuning uchun rasululloh unga aytganlar o'sha o'g'lingni merosidan qizlariga uchdan ikkisi beriladida oltidan biri senga deganlar masalan olti yuz so'm pul qolgan deylik bitta odam o'lib qizlariga uchdan ikki meros beriladi to'rt yuz so'm otasiga oltidan bir meros beriladi yuz so'm besh yuz so'm ketdimi hammasi yana qancha qoldi o'zi yana bitta oltidan bir ya'ni yuz so'm qoldi ya'ni keyin ana shuni ham unga berib yuborganlar boshqa hech kim yo'qku chunki shu otaga ya'ni shunga berib yuborganlar to'ma bu ya'ni to'ma degani asli haqqing emas sovg'a shunchaki mukofot ya'ni mukofot deganda asli o'g'il o'lganiga odamga mukofot berilmaydi to'g'ri maqsad u aslida seni ulushing emas lekin boshqa hech kim yo'qligi uchun senga shunchaki sovg'a deganlar yani. ekan ho'p endi biz hozir bobimizga nima daxli bor bu rivoyatni bobo haqida gap ketmayaptiku bu yerda dada haqida gap ketyapti ehtimol termizy ishora qilganlarki agar shu dada yo'q bo'lsa boboga ham o'sha bo'ladi dada yo'q bo'lganda bobo o'shani o'rnida oltidan bir merosni oladi ya'ni o'zi ko'p ixtilob bor bobo meros olami yo'qmi degan ba'zi oladi ba'zi olmaydi deydi sahobalar zamonida ixtilob bo'lib kelgan rojihi dada yo'q bo'lsa oladi dada bo'lsa olmaydi bu dada bo'lsa olmasligi ittifoq ya'ni o'ninchi bob merosil jadda momoning merosi haqida ho'p endi bu yerda bobo momo deganda shuni bilaylik masalan dada tomonidan bo'lgan bobo momolar ana shular nazarda tutilyapti asosan shu ona tomondan emas dada tomonidan bo'lgan ikki ming yuzinchi hadis qobiysa ibn zuayb aytadilar jaatil jaddatu va um, ab ila abu bakr momolar abu bakrni oldiga keldi birodan o'lgan momolari qolgan ya'ni u momolar kim onani onasi va dadani onasi bo'lgan ikkalasi ham bor ikki tomondan momosi ham kelyapti aytganki bir momo meni o'g'limni o'g'li yoki bir oyatda qizimni o'g'li degan shu momo ya'ni, yani. o'ldi navaram o'ldi demoqchi o'g'limni o'g'li yoki qizimni o'g'li o'ldi menga xabar qilindiki menga ollohning kitobida haq bormish ya'ni shu navaramdan meros bor ekan menga bering deyapti abubakr rozialloh aytganlarki men senga ollohni kitobida hech bir haq topmayapman ya'ni qur'onda momoga ham boboga ham palon narsa degan joyi yo'q va rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ham senga biror narsa hukm qilganlarini eshitmaganman men senga degandan maqsad momoga ya'ni har qanday momoga va men odamlardan so'rayman buni so'raymanmi deganlar yani qani biror kishi eshitganmi balkim keyin odamlardan so'radilar shunda mug'ia shoba roziyallohu anhu guvohlik berganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam momoga oltidan bir meros bergan ekanlar ya'ni xuddiki onadek qilib momoga ham oltidan bir meros berilgan bo'lgan ekan bitta o'sha ona bo'lmagandada endi yoki bobo bo'lmaganda dada bo'lmaganda ya'ni ona onasi yoki dadani onasiga ona yoki dada hukmida qilib kampirga ham oltindan bir meros bergan ekanlar rasululloh keyin abubakr sen bilan qo'shilib yana kim eshitgan buni rasulullohdan deb mug'iradan so'radilar mug'ira aytdiki muhammad ibn maslama ham eshitgan dedi ya'ni e, bitta odam eshitgandan ko'ra ikkita odam eshitgan bo'lsa endi quvvatliroq bo'ladiku shuning uchun buni ta'kidlab olishni istaganlarida abu bakr mug'iradan so'rayaptilar bu mug'iraga shak qilgan degani emas yana ta'kidlash uchun kim yana eshitgan sendan boshqa deb so'rayaptilar muhammad eshitgan bo'lgan ikkita bo'ldi quvvatlandi rivoyat keyin shuning uchun abu bakr bunga amal qilganlarda ana kampirga oltindan bir meros berganlar endi hozir bu anavi onani dadasi edi onani onasi edi kampir yani keyin narigi momo kelgan keyin narigi ayol ona uni muxolifi bo'lgan ona deyapti ma'nosi ya'ni ota tomonidan bo'lgan ona bu umar roziyallohu anhuni oldiga kelgan u ya'ni ana onani onasiga berilgan ekan abubakrni zamonida meros men otani onasiman men ya'ni o'g'limni o'g'li u o'lgan nevara end menga ham beringlar deb kelganda u umar roziyallohu anhuga kelyapti endi u zamonida shunda robiy sufon aytadi sufyan rivoyatda keladi umar roziyallohu anhu shunday aytgan ekanlar ikkita momoyga ham qarab aytgan ya'ni anavi otani onasi bo'lgan momoyga ham onani onasi bo'lganga ham ikkalaga ham qarab aytganki ikkalang jamlansang o'sha oltidan biri shu ikkalangga e, deganlar butun o'sha oltidan birni ikkalang bo'lib olasan agar qaysi biring yolg'iz bo'lsang u o'shanga deganlar demak qaysi e, momo bo'ladi onani onasimi otani onasimi oltidan bir meyos oshilimaydi u kamaytirilmaydi ham ikkita bo'lib qolsa momoylar ikkalasi bo'lib oladi o'shani bittasi bo'lsa bittasi oladi qaysi biring yolg'iz bo'lsang o'shanga deyaptilar u degandan maqsad shu oltidan bir yani xullas boboyni merosi ham momoyni merosi ham shu oltidan bir bo'lyaptida xulosa qilib aytganda boboy momoy kim o'zi ular o'lgan odamni bobolari momolari o'n birinchi bob

unga shu o'g'li bo'lib turib oltidan bir merosni tami qilib bergan ekanlar tami aytdik qo'shimcha qilib holbuki u o'g'li ham tirik bo'lgan holatida ya'ni holat shunday bo'lganki bir odam o'lgan uni dadasi tirik hop u dadani onasi ham tirik shunda dada u ibn deyilyapti hozir ana momoyni o'g'li ya'ni unga meros beriladi tushunarli ammo o'sha dadaga qo'shib kampirga ham oldidan bir meros beriladimi aslida biz yuqorida qoidani aytdik yaqin odam bo'lganda uzoqni to'sadi u o'sha dada olish kerak edi hozir ana momoyga hech narsa yo'q bo'lishi kerak uzoqligi uchun lekin masud aytyaptilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu momoyga o'g'li bo'lib turib ham bergan ekanlar birinchi marta shu bitta momoyga shunaqa qilib bergan ekanlar lekin bu uni haqqi emas ekan yani aslida unga to'ma qilib berganlar sovg'a qilib oltidan bir merosn ya'ni asli o'g'il borligi uchun u momoyga hech vaqa yo'q bo'lishi kerak o'g'il olish kerak o'g'il degandan maqsad bu yerda o'sha o'lgan odamni dadasi kampirni o'g'li o'lgan odamni o'g'li emas uni aloqasi yo'q bu nimani kampirni o'g'li bu o'lgan odamni dadasin o'sha olish kerak aslida endi unga qo'shib rasululloh kampirga ham oldidan bir meros bergan ekanlar bu lekin uni haqqi deganida emas tug'ma deyilyapti diken. tug'ma degani shunchaki ixtiyoriy sadaqa unga demak asl haqqi yo'q o'g'il bo'lib turgan paytda u momoyni lekin unga sovg'a qilib bersa shunchaki mukofot qilib yoki bir sadaqa qilib joiz o'n ikkinchi bob babu merosil mosol tog'aning merosi haqida tog'aga meros berilami yo'qmi ya'ni ona tomonidan bo'lgan mana siylay rahm qarindoshlar ikki ming bir yuz uchinchi hadis abu umoma ibn sahl ibn hunayf aytadilar umar u hattob roziyallohu anhu abu ubayda roziyallohu anhuga maktub yozdilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar dedilar olloh va rasuli la hojasi yo'qning hojasidir tog'a merosxo'ri yo'qning merosxo'ridir suhadis shu bobda Miqdod ibn madi kariblardan hadis kelgan bu hadis hasan sahih hadis deydilar ya'ni Alloh rasuli mavlosi yo'qning mavlosi degani hech kim yo'qning hojasi bir odam o'lsa u o'tdik yuqorida agar bolasini hech qaramoqga oladigan odam topilmasa Alloh Rasulining qarmog'ida u rasululloh tirikliklarida rasululloh qarmoqlariga olganlar rasululloh vafot etganlaridan keyin musulmonlar Baytul baytuloiga ularni haqqi bor oylik chiqarib berilishi kerak ulardan olloh rasuli ularni mavlosi ya'ni hojasi hech kim yo'qda hojasi olloh va rasuli endi tog'a merosxo'ri yo'qning merosxo'ri deyilyapti yuqorida aytganimizdek bir odam o'ldi ashobul furuzlari ham yo'q uni asabalari ham yo'q hech kim yo'q ana shunda endi bu ona tomonidan bo'lgan qarindoshlar tog'aga beriladi meros ikki min bir yuz to'rtinchi hadis osha roziyallohu anhu aytadlar rasululloh sallallohu layhivsalam aytilar tog'a merosxu'ri yo'qning merosxuridirshunaqabu hadis hasan g'arib hadis deydilarashob naby sollallohu alayhi vassallam bu narsada o'zi ixtilof qilgan ba'zilar tog'ani meros oladi degan xolani ham ammani ham meros oladi degan aksar ahliimlar zavil arham merosxo'r qilinadi degan zairaham degandan maqsad shu ona tomonidan bo'lgan qarindoshlar tog'a xola yoki ayol qarindoshlar masalan masalan bo'lsa amma tomondan bo'lsaham ammaakularda meros oladi qachon albatta yuqorida aytilgan asobi furuz asabalar yo'q payt ammo zayd sobit ular meros olmaydi degan ekan tog'alar xolalar ammalar meros baytulmolga beriladi degan ekan lekin allohu alam o'sha berilishi kerak degan so'z to'g'riroq chunki modom qarindosh bo'lib turibdi bular ona tomondan bo'lsa ham tog'a xola unaqa uzoq qarindosh ham emas nimaga endi baytul molga berib yubori uni o'shalar olsinda buni qarindoshlarni olloh qur'onda aytib qo'yibdi ulul avla qarindoshlar bir biriga avlo degan begonadan ko'ra o'n uchinchi bir kishi o'lsada merosxo'r bo'lmasa hech kim yo'q nima qilinadi uni merosini ikki yani, ming bir yuz beshinchi hadis osha roziyallohu anhodan nabiy sollallohualayhi vassallamni bir xizmatkorlari xurmoning bir shohasidan tushib ketib o'ldi shunda nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarqaranglarchi uni bir borisi bormi merosxo'ri yo'q deyishdi shunda aytganlar uni shu qishloq ahlini ba'zisiga beriboiar deganlar ya'ni merosini xizmatkor bechorani hech kim bo'lmagan ekan shuning uchun uni qishloq ahliga undan chiqadiki ya'ni baytul molga beriladi baytul mol bo'lsa baytul mol yo'q bo'lsa mana hozirgi kundagidek unda o'sha mahalla kuyda atrofidagi bir kambag'al bechoralarni topib haqli insonlarni 'shalarga beribyuboriadi buni umumiy musulmonlar manfaatlariga ishlatsa ham bo'ladi masalan ko'priklar quriladi yo'llar quriladi maktab madrasalar umuman olganda musulmonlar manfaatlariga ishlatiladi o'n to'rtinchi bob pastki mavloning merosi nima degani pastki mavlo mavlo nima degani o'zi mavlo ikki taraflama ishlaydigan so'z masalan siz qul ozod qilsangiz ozod qilgan qulingizga nisbatan mavlo a'lo bo'lasiz katta hojasisiz u qul sizga nisbatan mavlo asfal bo'ladi pastdagi sizni mavloingiz deyiladi ikkalalarga ham mavlo degan so'z ishlatiladi siz mavlo alo ozod qiluvchi u mavlo asfal ozod qilingan mavlo deyiladi o'shani merosi haqida ya'ni siz masalan shunaqa qilib bitta qulni ozod qilgansiz u o'ldi hech kimi yo'q uni merosini siz olishga haqqingiz bormi unga ozodlik huquqini berganingiz uchun shu haqida ikki ming bir yuz oltinchi hadis ibn abbos roziyallohu anhudan bir kishi rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida o'ldi hech bir vorisi qolmadi illo bir quli bor ekan u uni ozod qilgan bo'lgan o'sha qulini nabiy salllohu alayhi vasallam merosini shunda unga berdilar endi bu yerda hozir aksi bo'lyapti yuqoridagi aytganimiz ya'ni hoja o'lyapti hech kimi yo'q bitta quli bor ozod qilgan u pulini o'sha hojani pulini rasululloh hech kim yo'qligi uchun o'sha ozod qilgan quliga beryaptilar nimaga u begonaku deyilsa chunki agar aksi bo'lganda ya'ni shu qul o'lganda hech kim yo'q bo'lganda hojasi olardi shuning uchun hozir aksi bo'lganda bunga berilyapti qulga ya'ni termiz aytadi sbu hadis hasan hadis amal ahliada shu bobda shunday agar bir kishi o'lsa hech asabalari qolmasa ya'ni hech qanday qarindoshlari yo'q uning merosi baytul molga beriladi degan ya'ni hech kim bo'lmasaa endi quli ham yo'q boshqasi ham yo'q baytul molga beriladi baytul mol bo'lmasa aytdik umumiy musulmonlarni manfaatlariga ishlatiladi shu yerda to'xtar ekanmiz keyingi bob o'n beshinchi bob musulmon va kofir bir biridan meros oladimi yo'qmi shu haqida inshaolloh keyingi darsda ikki ming bir yuz yettinchi hadisdan davom ettiramiz ollohu alam